Assalomu alaykum YouTube kanal kuzatuvchilari, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugün biz sizlarga BYD Song Plus flagship elektromobilini obzor qilishga qaror qildik. Sizlarga qo'ldan kelgancha ko'rsatib, ma'lumotlarini aytib o'tamiz. Bu elektromobilimiz oq rangda, 2021 yil ishlab chiqarilgan ekan, do'stlar. 500 km yurar ekan. Zapas qotganingiz bo'yicha 500 km. BYD kompaniyasidan. Do'stlar, bu elektromobilimiz 184 ta ot kuchiga ega. 360 kamera, hamma funksiyalari mavjud. Full variant. Orqaga tonirovkalar ham bo'lgan. Ko'rgan bo'lsangizlar. Xo'p, do'stlar, bu elektromobilimizning kalitlari plus 2 ta davachni. Hozir elektromobilimiz ochiq, yopib ko'ramiz. Yopsak ko'rgan bo'lsangizlar, bagajlar ham yopiladi. Xo'p, yopildimi, endi ochamiz. Mana faralar ahamiyat berasizlar. Mana. Xo'p, do'stlar, mana 360 kameraning orqa tarafini ko'rsatuvchi kamera shu yerda joylashgan. 360 kamera do'stlar. Xo'p, open bu yerda ekan. Mana. Do'stlar, o'zi ochiladi. Xo'p, nomerlarimiz ham olingan. Xo'p, tayini ko'rsatish uchun shart emas, chunki zapaskalar bo'lmaydi, do'stlar. Xo'p, bir tugma bilan bu elektromobilni uch xonasini yopsak, bu yerda zaryadka oladi. Bu yerda bir zaryadka yarim soat oladi bu elektromobil 80%gacha. Xo'p. Narigi tarafida 220 bo'ladi. 220 380 ikkita tarafda joylashgan. 220 shu yerda. Xo'p, do'stlar, mana ma'lumoti bu yerda tushirilgan ekan. Xo'p. R19 düğüm ekan. Razgon, ya'ni 0 dan 100 km gacha 4 sekund, 4.4 sekundda chiqar ekan, do'stlar. Xo'p, mashinamizni ichini ochamiz. Ishlar ham og'ir. Detalli darajada. Hop, uchkalari. Mana bu yerda oyna. Hop, qo'ygani. Hop, bu yerlarimiz joystick orqali boshqariladi, do'stlar, mana. Chiqanda qiyinchiliklarsiz elektromobilda haydasa bo'ladi. Mana do'stlar, salon. Hop, bu yerda 12 volt va USB, bu yerda chip soladigan joylari ham bor ekan. Bu yerda bo'shliq, bu sizlar uchun plus tarafi. Xo'p, bu yerlar podsvetkalar yonadi. Bu yerda start stop RND shu yerda joylashgan. Xo'p, bu yerda barlari bor, beshprovodnoy. Hamma bu yerda pastakanniklari ham bor ekan.
Hop dostlar, hammasini aytdik. Avtopilotlar ham bor. Cruise control hamma qulayliklar mavjud. Bu elektromobilda ekran bunaqasiga buriladi, faqat qo'lda emas. BYD E2 da qo'lda buriladi. Bu yerda yoqqaningizdan keyin o'sha o'zini chekarda tugmasi bor, bossangiz o'giriladi. O'zi navigatorda o'zi o'girib oladi. Yandex navigatorda sizga karta berdi, bespilot nazoratchilar ham bor ekan. Hop dostlar, mana rul yukxonani yerdan ochamiz. Hop. Dostlar, bu elektromobilimizni orqa tarafı, juda qulay, natural kojadan qilingan. Bu yerda podlogonnik ichida pastakanniklari bor. Hop, tepa lyuk panorama, plus panorama. Mana. Mana dostlar, o'zgacha dizaynda qilingan. Xo'p dostlar, video yoqqan bo'lsa videoga like bosib, o'zingizga yaqin do'stlaringizga jo'natib qo'yasizlar. Sizlar bilan o'zingiz bo'ldi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Doimo sog'lom bo'ling.